Bir kun hamma ketadi. Do'stlar ham, tanishlar ham, yo'llar ham o'zgaradi. Lekin bolaligingdan yoningda bo'lgan bir inson bor. U hech qachon yuragingdan ketmaydi. U sening ukang. Bolaligimizda bitta nonni bo'lishib yerdik. Bitta xonada urushib, yana birga kulardik. Cho'ntagimiz bo'sh bo'lsa ham, bir-birimiz borligidan boy edik. Katta bo'ldik, ukam. Endi har kimning o'z ishi, o'z tashvishi bor. Kecha birga kulgan kunlarimiz bugun xotiraga aylanib borar. Ba'zan gap talashdik, ba'zan bir-birimizdan xafa bo'ldik. Lekin qancha vaqt o'tmasin, sen baribir mening ukamsan. Oh, ya. Hey. Bugun sen katta bo'lib qolding, o'z yo'ling, o'z orzularing bor. Endi menga oldingidek muhtoj emassan. Lekin bitta narsani unutma: hayot seni qayerga olib bormasin, orqangda seni o'ylaydigan akang bor. Kulganingda quvonadigan, yiqilsang qo'lingdan tutadigan akang bor. Odamlar qarindosh bo'lib tug'iladi, lekin aka ukalikning qadrini hayot o'rgatadi. Masofa uzoq bo'lishi mumkin, lekin yurakdagi mehr uzoqlashmaydi. Sen mening shunchaki ukam emassan, sen bolaligimning bir bo'lagisan. Birga o'tgan kunlarim eng beg'ubor xotiralarimsan. Ay, agar bir kun dunyo seni charchatsa, agar hamma yo'l berkdek tuyulsa, orqangga qara, ukam, seni kutib turgan akang bor. Sen qayerda bo'lsang ham, men seni duo qilib yuraman, chunki sen mening ukamsan va bu mehrni hech qanday vaqt o'zgartira olmaydi.